tushda qo'l ko'rish hazrati doniyol aytadilarki o'ng qo'l aka ukani chap qo'l opa singilni bildiradi tushida o'ng qo'lni uzayib qolganini ko'rsa aka ukasining yoki sherigining ishlari yaxshi bo'lishiga dalildir tushida ikki qo'lning qisqarib qolganini ko'rsa aka uka va opa singillari undan yuz o'girishini bildiradi tushida har ikki qo'lning kesilganini va yerda yotganini ko'rsa aka uka opa singillarni undan tiriklikda judo bo'lishlarini bildiradi agar ikki qo'lni siynasiga qo'yib turganini tush ko'rsa do'stlari uchun g'am yeyishini bildiradi tushida bir guruh odamlar ichida turganini va ular qarsak chalayotganlarini ko'rsa o'sha yerdan kelin olishini bildiradi tushida o'zi yolg'iz qarsak chalayotganini va xursandchilik qilayotganini ko'rsa g'am anduh yetishiga dalildir tushida qozi yoki sulton uning o'ng un qo'lini kesganini ko'rsa ibn sirin qavli bo'yicha akasi yoki ukasi opasi yoki singlisining yoxud farzandining o'limiga dalil bo'ladi agar ikki qo'lning kesilganini ko'rsa kasbidan va murodidan benasib bo'lishini bildiradi tushida bir qo'li bilan ikkinchi qo'lning terisini ishlayotganini ko'rsa o'z odamlariga jafo va zulm qilishiga dalildir tushida o'z qo'lini pichoq bilan kesayotganini ko'rsa ki, biror kishi bilan xusumatlashi yoki ko'ngli biror odamga mashg'ul ekanligini bildiradi agar qo'llarining kaftini bir biriga ishqayotganini ko'rsa qarindoshiga uylanishini bildiradi tushida bir qo'lni kesganlarini va dorga osganlarini ko'rsa o'sha yer amirlari ishdan ketishiga dalildir tushida hayvonlarga o'xshab to'rt oyoqlab yurayotganini va yuzlari osmonga qaraganini ko'rsa qiyin orzulari borligini va ularga g'oyat qiynalib yetishiga dalildir tushida qo'llari onadan tug'ilgan paytidan boshlab qurib qolganini ya'ni ishlamasligini ko'rsa sadaqa berish va xayru ehson qilishdan qolganini bildiradi kirmoniy aytadiki tushida qo'llari nina bilan tikilganini ko'rsa himmati ilmi donisha qaratilganini bildiradi tushida qo'li kesilganini biroq o'ng yoki chap qo'l ekanini bilmasa musibat yetishiga dalildir tushida qo'li kesilgani o'zi qur'on o'qiyotganini ko'rsa masiyatdan qo'l tortishini bildiradi ta'birchilarning aytishlaricha tushda qo'l kesilishi umrning uzoq bo'lishi isyonni tark etishi xayrli ishlar bilan mashg'ul bo'lishiga dalildir tushida o'ng qo'lini birorta gunoh uchun kesilganini ko'rsa uning yolg'onchi va bediyonat ekaniga dalildir jobir mag'ribiy aytadiki tushda qo'llarini bo'yniga chambarak qilib olganini ko'rsa yaxshi ishlarni qilishi namoz toat haj amallarini bajarishi va yoqimli ishlarni bajo keltirishiga dalildir agar o'ng qo'lini kesilganini tush ko'rsa yolg'on qasam ichishiga dalildir tushida uning qo'lini tanidan olib podshohning taniga o'tkazganlarini ko'rsa podshoh yaxshi bo'lsa hayriyatlar va din durustligi bo'ladi bordiyu podshoh yomon va bediyonat bo'lsa dinda buzuqlik va nosozlik bo'ladi tushida bir qo'lning ikkinchi qo'ldan uzunroq bo'lib qolganini ko'rsa quvvat izzat va nimaiki qidirayotgan bo'lsa uni topadi tushida uni ikki qo'li bilan yurib ketayotganini ko'rsa ishlariga ishonch qolmaganiga ge dalildir ta'birchilarning aytishicha qarindoshlardan foyda topadi tushida qo'li oyoqlari u bilan gaplashayotganlarni ko'rsa hayoti yaxshi bo'lishini bildiradi ismoil ashasning aytishicha tushida qo'llari podshoh qo'llari bo'lib qolganini ko'rsa ulug'lik va podshohlik topishiga dalildir tushida o'ng qo'li oltindan bo'lib qolganini davlat ko'rsa davlatni qo'ldan ketishini bildiradi tushida qo'lini ishqor va sovun bilan yuvayotganini ko'rsa umidsizlikka tushishini bildiradi tushida ta'biri yaxshi hisoblanadigan biror jonivor chap qo'lidan chiqib o'ng qo'liga kirib ketganini ko'rsa g'amdan qutulishiga dalildir va ishlarining oqibati soz bo'lishini bildiradi agar bu jonivor ta'birda yomon bo'lsa bir zaif odamga yomonlik ko'rsatishiga dalildir tushida qo'li ishlamay qolganini ko'rsa buzuq ish bobida suhbat qurishiga dalildir tushida bir odam uning qo'lini qo'liga kolu olsa yoki qo'lini bo'yniga tashlasa u odam xoh tirik bo'lsin xoh o'lik bo'lsin tush sohibining umri uzun bo'lishiga dalildir tushida birorta mushrik g'ayri din qo'liga qo'llarini qo'yayotganini ko'rsa o'sha mushrik bu odam qo'lida musulmon bo'lishini bildiradi jafar sodiq aytadiki tushdagi qo'l 12 narsaga dalildir aka ukaga opa singilga sherikka do'stga farzandga yo'ldoshga quvvatga qodirlikka rahbarlikka molga ulfatga hunar va san'atga qo'l va yuzni yuvmoq ibn sirin aytadiki tushida qo'l va yuzini tiniq suv bilan yuvganini ko'rsa g'amdan qutulishiga agar bemor bo'lsa shifo topishiga qarzdor bo'lsa qarzdan qutulishiga dalildir tushida qo'l yuzini yuvmay namoz o'qiyotganini ko'rsa dinining zaif bo'lishiga va qo'lidagi molning ketishiga dalildir jobir mag'ribiy aytadiki tushida ikki qo'li bilan yuzlarini yuvayotganini ko'rsa do'stlaridan yordam so' so'rashiga dalildir tushida qo'li yuzlarini yuvayotganda yel kelib tahoratini sindirganini ko'rsa kasbi korida bechora bo'lishiga dalildir agar yel kelib boshqatdan yuzu qo'lini yuvganini va namoz o'qiyotganini biroq namozni tugatolmay qolganini ko'rsa umri oxiriga yetganini bildiradi jafar sodiq aytadiki tushida birov uning yuziu qo'llarini yuvayotganini va u oxiriga chidab turganini ni ko'rsa murodi hosil bo'lishiga dalildir